Oltmish olti deyapti egasi, 58 savdo bo'lyapti. 60 kilodan, 60 kilo yuki yo'q. Bor. 60 kilo yaqin yuki bor. 4 million so'mdan kavin bor ekan. Qo'chqor bari. Qo'chqor 3 oy. Ucha qo'chqor. Mana bozorga savdo bo'lyapti, 27 ga bermayaptilar. Barra. Navoiy mol bozori. 3 million 200 deyaptilar, 27 ga bermayaptilar. Bozor ozroq baland. 5,5 milliondan. Yaxshi boqilgan ekan. 5dan bermazdi. 51dan so'rayapti. Yo'q, yaxshi so'rayapti. Mana 6,5 millionni olib bo'lyapti qurbonlikka. Optim qozoqi barlar. Duragay ham bochi. 100 ming o'tib berdim. 6 million 200 dan yo'q deyapti yigitlar. Yaxshi so'rayapti. Usta lekin menga shuning 2 oylik baralar 16 deyaptilar, 15 dan qilib berar ekanlar. Qozoq barachilar. Bir joyga 13 dan ham beradilar. Barisini. 5 milliondan kam bor. 4,5 dan bo'ladimi? 48 47 bo'lyapti. 48 47 bo'lyapti ekan mana. Navoiy qo'y bozori. Chiroyli chiroyli qo'chqorlar. Kutaman. Siz ham kirgizsangiz bo'ladi. 27 dan mana baralar. Kelishtirib berib ekanlar. Qozoq quduraga aralash. Telefon nomerlari bor ekan: 99 105 96 94. 96 94 telefon qilasizlar. Uylariga ham bor ekan, yani ko'p. Bor, barisi mana qurbonlikka ham bor, quloq kesilmaganlarni ham topib beraman deyaptilar.